Hammasi ishonchli mana. Qani aka, bitta duo qiling, ilohi amin. Amin. Oq yo'l, yaxshi yetib olinglar. Yaxshi yomon gapirgan bo'lsa, xafa bo'lmanglar akalar. Alloh rozi bo'lsin hammanglardan. Sog' bo'linglar. Xo'p, mayli. Ладно, дядя, счастливого пути. Вот mana akalar, inshaalloh mana bugun Sprinterimiz xudo xolasa mana yo'lga chiqib ketishga tayyor. Обращаться qilinglar akalar, nomer telefonlarimizni ekranlarda qo'yib qo'yamiz. Moskva, Toshkent, Piter, Toshkent yo'nalishi bo'yicha mana ketayotgan реально Sprinterimiz. Даже mana bagajlari отдельный akalar. Bemalol behijolat обращаться qilishingiz mumkin. Akalar, ukalar, tanlovda adashmanglar.